Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, биздин Байкеж YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Бүгүн 16 декабрь 2022 жыл. Ноокаттагы ушул тоо базарга келдик, туугандар. Андыктан биздин видеобузду аягына чейин көрүп, ой пикирлерди жазып коюңуздар комментарийге. Лайктан тарсылдатып басып коюңуздар. Бүгүнкү жумаңыздар маарек болсун, туугандар. Андыктан биз баштадык. Буюрса, бизге кызмат болгон болсо, реклама болсо, телефон номерлерди экран бетине калтырабыз, туугандар, байланышсаңыздар болот. Токтун ценасы кандай болуп атат, андыктан чогуу көрөбүз. Буюрса, кымбатпы, арзанбы, комментарийге жазып коюңуздар. Ноокаттан сиздерге чоң салам айтабыз. Бисмилла. Күн өтө сонун, ачык, көкмөк асман болуп. Bolani eslab qo'ysang, iflos. Meni oldimga kelasan, meni qo'limga ushlasan deb. San qanchaga olding? 250 so'mdan. Qanchaga olding desa, o'shanga menga ber deyapman. San 2 o'rdakdi. Sanga bitta gap aytaymi? 600 so'm ber, sanga beraman. 200. Shunda 300 dan bo'lib qolavi? Sanga. Men 350 dan sotib. Menga gapirishma, ikkoving gapir. Yo'q, 950 qo'shayapti. 1950 so'mga ham bo'lmaydi. 2000 so'mga qo'shib beraman. Assalomu alaykum. Qanchadan ekan aka? 1000 so'mdan kam. Chakada 1000 so'mdan bu. Ular bordi xo'rozmi deymi? Chakadan xo'roz ekan, ha, 1000 so'mdan kam bor deydi. Assalomu alaykum. Qanchadan bo'ldi ekan? 600 dan. 600 dan, ha, mastaklar. 550 dan beraverman. 550 dan beraverasiz. Ikki tuxum bor. Qancha ko'p? Unda Adlerskiy o'xshashsa bo'ladimi aka? 800. 100 so'm talashmang aka. Endi qanchadan bo'ldi ekan aka? Qo'rozmi? Mol adden olindi. Bor, bor. Necha 8000 ga to'rtasiz? Men 8300 berib beraman. 8300 bu. 8300 ga bo'ldi o'ja, shuncha to'rtasizmi? Ha, oldim. Yo'q, olindi hozir 300 berdi, to'la 200 berdi. Ha. 100 so'm ekanda o'rtada. O'z pishuvla qoldirasiz bosi. Ha, kimga urib ketdi? Qo'yavering aka. 2. Qancha pulniki? Tomoshalashdan bering. Qanchadan ekanda induk? Sendanmi? Qancha so'mdan? Dada, masayda olib ketdi bittasi. Na bolani ayt. 4,5 ming. 4,5 mingdan birovsi bu. Ya qancha bersiz chiqadi? 4,5 mingdan. Yo'q, eti qancha chiqadi? Qancha kilogram? 5 kilo chiqadi. 4-5 kilogram, ha? 4,5 mingdan. Bu nima deb yozsa chiqadi? Buni Baykeji deb yozsang chiqadi YouTube'dan. Assalomu alaykum, qanchadan ekan akalar? Ha? Mastaklari 2000 dan. Xo'rozlari 3000 dan, mastaklari 2000 dan, ha? Ular kecha 10 kun bo'ldi, boshladi, bir chelak. Eja qanchadan ekan? Sizdeki? 5000 keldi deb 5000, ha? Mastaklar 4,5 mingdan. Az qancha et chiqadi? Hozir 17 kilo 18 kilo chiqadi. Xo'roz, bunalar 14 13. 17 14 kilogram. Живой веси xo'rozi 17 kilogram chiqadi ekan, mastagi 14 kilogram chiqadi ekan. 5000 4000. Assalomu alaykum. Qanchadan ekan buramalar? Buramalar 1000 so'm. 1000 so'mdan, ha? Cho'jalar, ha. Cho'jalar bular. Qanchadan so'rashdi? 700 dan. 700 сомдон бербей койдуңузбу? Брамаларды. Буларчы же бардыгы элеби? Булар кашек. Булар канчадан? Булар 800. Канча болду аге? Баардыгы базар тарап, базардагы адамдар мен тарап болот. Сиз пас болгондо сиз тарап болот эле. Бериң шуну. Канча кылып койдуңуз аба сиз? 1150. Үчөөнбү? Жок, биттен эле. А, бирөөнүбү? Бериңе жакшы болгон экен го. Бериң. Мен ол иштесе 1000 берейин, а? Бересизби? Өрдөк канчадан экен өрдөктөр? Жаман эме кетти. Соода. Аке, бериң. Сиздики өрдөк. Канчадан экен? 300 сомдон. 300 сомдон, а? Аны коюп кетти да. Корозорчу? 1500-ден. Коп дейбиз. Сиз ам жолу менен бериң. Mana mana shu yo'lini 200 so'm o'tib beryapman. Mumkin desangiz semizini Aytganini sotib. Hech kim aytgan. Туугандар, мына ушундай экен. Лайк басып электер, дагы лайкты басып коюңуздар. Коён канчадан экен, коён? 1,5 миңден. 1,5 миң, а? Мына өтө эле чырайлуу коён го, а? Рекс. Рекс. Бул канча мынау? 1,5 миң. Бул да 1,5 миң. Булчу, балдар окшойт, а? Канча? 300 сомдон. Ортаңдарга береке берсин. Mana 450 ga birini oldim. Yomon oldim. Qancha berasiz uka? 59. Ukon 700 qildingizmi? Ukon 700 qildim buni. 700 so'm, ha? 2 mas 700. 750 qilib qo'ydi. Quruq qo'ydim. Quruq qo'ydim. 800 спросили. Ördek kimden ekan, qanchadan ekan? 450. 450 so'mdan, ha? Tovuq qanchadan ekan? 600 so'm. 600 so'mdan, ha? Өтө соода кызууда. Ассалому алейкум, соодаңыздарга береке берсин. Канчадан болуп атат экен, аба? 800 сомдон болуп атат. 800? Тууктар, ката туук. Тууп атабы азыр? Ha? Тууп атышабы? Анча мынчасы, а? Ысык болсо тууп атат. Сиз баа кылдыңызбы, аба? Канчадан кылдыңыз? Мен Баа элексизби? Тендер таза барды, ден соолугу жакшыбы? Телевизорга 5 mingga chiqaraman, bekorga televizorga chiqarib. Qancha ekan qo'roz? Qo'roz 1,5 ming ekan. Kami bor ekan. Qancha so'rashdi? 950 so'm so'rashdi. Bermadingizlar. Bermadik, ha. So'zingizlarga beraka bersin. Assalomu alaykum. Senammi? Qanchadan ekan? 300. Dakan qo'roz qancha ekan, dakan qo'roz? 5000. Qancha? 5000. 5000? Assalomu alaykum. Qancha ekan qo'roz? 2,5 kalmas. So'rashdi-yu, qancha so'radi? Bu qancha pullik? Assalomu alaykum. Qanchadan ekan? 1000, 1100. 1000, 1100 dan, ha? So'zingizga beraka bersin. Dakanmaslik kimdan ekan, dakanmaslik? Qanchadan ekan aka? 2'de. 2000 danmi? Qanchadan bog'il so'radi? 1300'den. Bermadingiz. Bunun zatı kanday болуп калат? Zaten Şamo ve Filipin. Şama Filipin ha? Колдоңузга береке берсин. Короз кимдики экен? Канчадан экен? 3000. Туугандар, мына ушинтип биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Бир аз болсо дагы баасын билдиңиздер деп ойлойм. Лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар.